bismillahir rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohim ayollarga tegishli 100 hadis kitobidan bugun oxirgi 100-chi hadisni o'rganamiz mavzuda aytadi kuni min ahli janna anti ala al ard sen yerda yurgan holatingda jannat ahlidan bo'lgan ya'ni shunday amallar borki inson uni qilsa jannatga kiradi albatta endi uni biz palonchi paloncha jannatiy deb guvohlik bera olmaymiz lekin inshaalloh shunaqa deb umid qilamiz ana o'shanda o'sha amalni qilgan kishi yerda yurgan holida ham jannatiy inson bo'ladi yani, yana aytyapmiz uni o'zi ham yoki boshqalar ham unga guvohlik bera olmaydi buni lekin umid qiladi hamma o'zi ham boshqalar ham shulardan biri sabr kasallikka yoki mana erni muomalasiga sabr har qanday musibatlarga sabr sabr olloh qur'onda oyatda aytganidek o'nlab oyatlarda qur'onda kelgan bima sobartum deb keladi qur'onda jannatga kiringlar nima sababdan bima sobartum sabr qilganliginglar sababdan deb keladi sabr jannati kalitlaridan hozir mana bu yerda bir kasalligi sabab sabr qilgan ayolga jannatiylik bashorati berilgan bunga aytyapmiz boshqa musibatlarga sabr qilish ham kiradi ana shunda inson yerda yurgan holida jannat ahlidan bo'ladi حديث أطاب بن أبو من جيب ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ قلت بلى قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعو الله لي قال إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله أن يعافيك فقالت أصبر فقالت إني أتكشف فادعو الله لي ألا أتكشف. ibn abbos roziyallohu anhu sahobiy aabga aytdi tobinga men jannat ahlidan bo'lgan bir ayolni senga ko'rsatayman dedi tovbin a aytdilarki ko'rsatingda dedi ibn abbos aytdilar mana mana shu qora xotin bu xotin nabiy sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelganda ki aytgan men tutqanoq bo'lib qolaman va shunda ochilib ketaman mening uchun allohga bir duo qiling degan rasululloh aytdilarki xohlasang sabr qil senga jannat xohlasang duo qilaman olloh senga ofiyat bersin so'rab ayol men sabr qilaman dedi keyin aytdiki men ochilib ketamanda men uchun ollohga duo qiling ochilib ketmay dedi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga duo qildilar demak mana mana shu hozir yuqorida mavzuda aytilingan narsa bir xotin jannat ahlidan bo'lgan xotin rasulullohni guvohliklari bilan endi rasululloh guvohlik bersalar bo'ladida boshqalar guvohlik berolmaydi umid <imit> qiladi dedik atoga hozir shuni ibn abbos ko'rsatyapti mani mana mana shu qop qora xotin demak rangiga nasl nasabiga qaramagan sabriga qarab mana jannatiylik bashorati berilingan nimadan chunki nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib tutqanoq kasali borligidan shikoyat qilgan yani ekan jinmi endi u hozirgi zamonda jinlanib qolish yoki bir miyada nuqson borligidanmi nima bo'lsa ham shu tutqanog'i bor dumalab qoladi tutqanoq tutib keyin o'shanda endi tabiiyki odam og'zi ko'pirib tutqanoq paytda nima qilayotganini o'zi bilmay kiyim kechaklari ham yechilib ketadida xususan avvalgi zamonda bunday latta urib olishgan oddiy hozirgidek bunaqangi mahkam bog'landigan kiyimlar bo'lmagan shuning uchun bu ayol hijolat bo'lib shuni shikoyat qilyapti o'sha tutqanoq paytida men yechilib ketaman ochilib ketaman allohga duo qiling deyapti demak mana kasallikdan ham ko'ra g'ami hijobida bo'lgan hozir esa odamlarda aksi hijobidan ko'ra g'ami jasadida shuning uchun ham tabibga borsa ham hamma joyni ushlataveradi nima qilish kerak endi kasallik davolanish kerak deb hatto ba'zilar mana kur yurtlarda ayniqsa shunaqa qilib ginekologlarga ko'rinadi ham erkak yoki tug'ruqxonalarda o'shanga endi nima qilaylik tug'ish kerakku deb erkak doyalarga ham ko'rinadi kasallik hijobdan ustun turmaydi hijob kasallikdan ustun turadi mana shuning uchun birinchi o'rinda shu kasalligidagi ochilib ketishdan shikoyat qilyapti yoki baxshlarga borib boshini bellardan ushlatayotganlar bor hozir ha davolanyapman deb bahona qiladi xullas duo qiling dedi endi rasululloh aytdilarki xohlasang sabr qil senga jannat dedilar xohlasang duo qilaman alloh senga ofiyat berishini so'rab mana shu dalilki kasallik bo'lmasa mana qarang tuzaladigan narsa ya'ni bir inson sabablarni qilsa tuzalsa bo'ladi ana shunga sabr qilsa ham jannat bo'lyapti shuning uchun biz bunga qiyoslab aytiladi dedikku hayotda bir tuzalmaydigan narsalar bor iloji yo'q unga sabr qilinishi kerak bo'lgan narsalar bor odamlar muomalasi er muomalasi qaynona qaynota muomalasi qo'ni qo'shni muomalasi ana shu paytda albatta inson atao sabr qilsa unga jannat bo'ladi hatto ba'zan farzandidan shunaqangi musibatlarga uchraydi kimdir farzandi kasal ana shunda ham sabr qilsa o'shanga qarasa inshaalloh unga jannat deyiladi endi bu davolanma degani da emas bu o'z navbatida har narsada doktorga yuguraver degani ham emas Yani ana shu narsani ikkalasini jamlab olish kerak shariatda davolanish bir muboh narsa juda bo'lsa sunnat bo'ladi u davolanishni birinchi raqamli narsaga yani aylanib qo'yilmaydi ana shuning uchun sabr qilsang deb mana shu joyni qo'shib qo'yyapti ayniqsa hozirgi zamonda hech narsaga ishonch yo'q na doktorlarga na dori darmonga hammasi tijorat agar odam bularni aytganini qilsa bor butun shu dori darmonga sarflash kerak bo'ladi shunaqa paytda mana shu hadis insonga amal qilishiga yordam beradida bu hamma narsani davolaverish shart emas sabr qilsang jannat degan narsalar bor sabr qilish qiyinda deydi sabr shuning uchun ham sabr deyiladi qiyin o'z nomini endi xohlasang deyapti mana duo qilaman olloh ofiyat beradi chunki sabr qilaman deb keyin inson sabr qil nolib shikoyat qilib hammaga ollohdan arz qilib bunaqa ahvolda qosh qo'yaman deb ko'z chiqaradi hamda ana shuning uchun sabr qilmasang allohga duo qilaman ofiyat beradi deyapti keyin u ayol man sabr qilaman dedi tutqonog'iga ham keyin ayol aytdiki faqat men ochilib ketaman allohga duo qiling ochilib ketmaydi mana yuqorida aytgan narsamiz yana keldi demak kasalidan ko'ra o'sha ochilib ketishligi uni g'ami bo'lgan shuning uchun shuni so'rayapti duo qildilar endi nima bo'lgan keyin boshqa rivoyatlarda kelgan tutqnoqi tutardi faqat ana shu rasululloh salllohu alayhi vasallam duo qilganlarida kecham ochilib ketmasdi deila ochiq dalilki rasululloh shifo berdi deb duo qilsa shifo topardi albatta lekin hamma narsani mana shunaqangi bitta odamga borib hal qilib yuoraverishni rasululloh o'rgatib qo'yishni istamaganlar ummatga chunki buni xatari shundaki ertaga dajjol kelib ham bitta senga men duo qilaman tuzalib ketasan desa keyin bular o'sha kasalligidan tuzalib ketish uchun dajjolga ham boraveradi va boryapti ham hozir mana kasali uchun baxshiga boradi shirk qil desa shirk qiladi kufr qil desa kufr qiladi poljiga boradi bo'lsa ham tuzalsam bo'ldi degan qonunni qo'yib olgan o'ziga odamlar mana shunaqa aqidaga o'tib olmasin deb rasululloh shuning uchun ham duo qilmaganlar bo'lmasam rasulullohga ish emas bu ayoldeb duo qilib qo'ysalar yoki bir rasululloh unga yomonlikni ravo ko'rganlari yo'q keyin mana shu aqidaga odamlar o'rganmasligi kerak hamma narsani bitta odamga iltijo bilan hal qilib qi endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi ayol <muchas> kishi <muchas> solih kishidan دوا تلاب قلشي جايزة كان يعني بس دوا خوين دب مثلا حرس المرأة على السطري حتى في حال المرض ايوالي كسال خالات ديام سطر كسال من يعني هم من الصبر على البلاء لمن اطاقه ولم يترتب عليه فوات نفس او عضو او منفاة افضل من العلاج صبر uni ortidan biror jonni yo'qqa chiqishi yoki bir a'zoni yo'qqa chiqishi yoki bir manfaatning yo'qqa chiqishligi kelib chiqmasa davolanishdan afzalligi mana qachon sabr qilish kerak kasallikka ke, qachon davolangan afzal mana shuni hozir qoidasini tushuntirib beryapti baloga sabr qilish qachon afzal agar kishi toqati yetsa birinchi sharti yuqorida aytganimizdek kasalman deb unga boradi bunga boradi shikoyat qiladi hammaga yig'i yig'i qiladi kasalman deb yotib oladi keyin masalan hech kimni bir haqqini ado qilmaydi bunaqa holatda sabr qil deyilmaydi bunaqa qilib sabr qilgandan ko'ra davolan deyiladi shunga o'xshash savol keldi bizga bir ayol shunaqa tutqanog'i bor ekan davolanmayman deyapti ekan shu hadisga amal qilib eri shikoyat qilar ekan undan sen davolanmaysan davolanmaganingdan keyin meni ham haqqimni ado qilmayapsan bolalarga ham qaramayapsan deyapti ekanda ana shunaqa holatda erni gapi to'g'ri haqiqatdan undan keyin unaqa qilib erni haqqini ham bolalarni haqqini ham zooya qilgandan ko'ra davolanish kerak bu o'sha chidaganga chiqarilgan narsa mana shuning uchun ham toqat yetsa deyapti keyin ikkinchi sharti uni ortidan bir jon chiqishligi kelib chiqmasa ya'ni shunda o'lib qolmasada endi davolanmayman deb ular holatga borsa chunki odam bu ba'zia kerak bo'lsa o'zini o'ldirishga ham teng bo'lib qoladi oddiygina bir narsa bilan tuzalib ketadigan narsada davolanmayman deb o'tiraversa o'zini o'ldirishga o'xshab qoladi bu jon ketishligi deyapti uni ortidan uchinchisi bir a'zo ketib qolmasligi kerak davolanishlik tark qilinsa ya'ni bir a'zo ishdan chiqadida keyin odam yaroqsiz bo'lib qoladi masalan shol bo'lib qoladi yurolmaydigan bo'lib davolamasa oyog'ini yoki bir namoz turib o'qiolmaydi yoki bir ro'za tutolmaydigan bo'lib qoladi yoki ish qilib ahli oilasini ta'minlab boqiydiganligi yo'qqa chiqadi mana shunaqangi bir a'zolar yo'qqa chiqishi yoki bir manfaat yo'qqa chiqishi deyapti yuqorida aytganimizde boshqalarni huquqini ado qilmay qo'yadi keyin kasalman deb ana shunaqa narsalar sodir bo'lmasa deyapti sabr qilish baloga afzal bo'ladi davolanishdan ko'ra aks holda mana bu narsalarni bir bo'lsachi davolanish afzal bo'ladi to'rtinchisi jazau sabr almadi al janna kasallikka sabr qilish mukofoti jannat bo'ladi mana bir hadisda kelgan bir arobiy keladi rasululloh alayhi vasallam oldidai rasululloh unga aytadilar seni hech bir boshing og'riydimi deydilar u aytadiki nima u deydi bir tomir lo'qillaydi boshingda shu tomir boshingga og'riydimi shunaqa lo'qillab deydi yo'q hech qachon boshim og'rimaydi deydi keyin bir isimang chiqadimi deydilar yo'q deydi hech istima ham chiqmaydi deydi haligi arobiy ketgandan keyin rasululloh sallalloh alayhi vasallam aytganlar kim do'zax ahlidan bo'lgan bir odamni ko'rishni istasa mana shu arobiyga qarasin deganlar ya'ni odam hech kasal bo'lmasligi qiynalmasligi bu do'zaxiylik alomati olloh unga jannatini dunyoda berib qo'ygan degani kasalliklar qiyinchiliklar shu bosh og'rig'i isitma qilish ko'p mana bu narsalar mo'minni dunyodagi kafforati shu bilan jannatga kirishiga sabab bo'ladi ba'zi odamlar borda bular johillikdan shunday qiladi jannatga kirish uchun iloki shu qiynalish kerakmi kasal bo'lib deydi albatta jannat u jannatu bil makarih deyilgan jannat yoqimsiz narsalar bilan o'rab qo'yilgan jannatga kirish oson emas albatta qiynalinishi kerak allohni rahmati bilan kirib ketavermaydimi deydi kirar <laughs> mo'min odam shundoq kasal bo'lmay ham lekin ko'p sarsongarchilik bilan masalan jahannamga kirib jahannamda yoki qabrda gunohlariga azob chekib keyin kiradi agar <laughs> o'shani istamasa jahannamda qabrda azoblanishni dunyoda azoblanib jannatga kirish kerak qanday bo'ladi u mana shunaqangi kasallik imtihonlar bilan o'shalarga sabr qilish bilan beshinchisi al-alam. ayol kishini sabrga tarbiyalash kerak unga alam yetgan paytda ya'ni bu mo'minga bitilgan taqdir deydi hamma narsani o'tib o'tivo'lmaydi iloji yo'q bir sabr degan narsani lozim tutib uni bosib o'tishni o'rganish kerak Alhamdulillah, allazi bi ni'matihi tatimu alhamdulillahmana shu bilan mana ayollarga oid 100 hadis kitobini yakunladik Subhanakallohumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك والله